Hammaga salom, sizlar bilan Abdulboriy va sizlar meni kanalimdasizlar. Obunachilar, bugun biz sizlar bilan juda ham qiziqroq video qilamiz. Ya'ni biz sizlar bilan Robloxda haqiqiy o'rgimchak odamga aylanamiz. Ya'ni biz yerda har xil yovuz personajlar bilan urushamiz. Venom, Thanos, yana qanaqadir anu boshida kallasida shari bor edi-yu, qanaqadir o'shan bilan, xullas, ko'p-ko'p yovuzlar bilan kurashamiz. Xullas, video qiziq bo'lishiga va'da beraman. Albatta, video boshlanishidan oldin albatta like, obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar, chunki biz tezroq 10 mingta obunachi bo'lishimiz kerak. Obunachilar, mana qaranglarda, mana mani personajim ekan, haqiqiy mana qora rangli o'rgimchak odam. Aslida u qora rang bo'lmaydi, albatta u o'zi yaxshi bo'ladi va qora kostyumni kiygandan keyin yovuzlashib ketadi, lekin bizda qora kostyumli haqiqiy yaxshi o'rgimchak odam bo'lamiz. Biz ё-моё, birinchi minutda har xil narsalar berib qo'ygan. Mana uni bossa, osmonda uchar ekan, to'g'rilarda. Oho, zo'r ekan. Mana shunisi yoqdi hammasidan ham. Xo'p, endi biz bu yerda nima qilishimiz mumkin? Hozircha bu yerda uchib yuribmiz biz. Mana qanaqadir tomlarning ustiga, ё-моё, mana shu bizni shaharimiz, mana shu yovuzlar bilan kurashamiz. O'lgunimizcha davom etadi bu video. Xullas, obunachilar, xo'p. Tushdik ham deylik. Endi bu yerda nima qilamiz? Mana yopinchig'im ham bor ekan. O, ko'rinmas odam bo'lsa ham bo'lar ekan. Ё-моё, офигеть. Ладно, xo'p. Biz yerda endi yugurib-yugurib, o, uchyapmiz. Xo'p. Yana kimlar bor yerda? Так, bu yerdan uni bo'lsa tez yugurar ekan. Ладно. O, ana aytgan personajim kallasi shar bo'ladi-yu, o'rgimchak odam uchib nima bilan urishadi? Balki men solchasanmi? Kapitan Amerikan щит kerak bo'ladi. Me. Kim bu? Nimaga tegmayapti? Mayli, sakraymiz. Voy, чё-то me. Obbo! Anu kim? Ayo, men ham emas ekan, zo'r. Ikkiga bir g'ulash g'alati-yu, mazzami sizlarga? Ладно, kim ushlashib urishamiz. Me. Bittasi ketdi уже. Yomon, rosa baland sakrar ekan, ammo lekin. U mana uni o'ldiramiz. Me. Haqiqiy o'rgimchak odamlar o'ynashmasanlar, братишка larim. Bu yerda legenda turibdi. Hop, mana uni bossa nima bo'lar ekan? O, super boost Spider-Man plus Flash qanaqadir g'alati ketyapti baribir, lekin serios. Hop, bu yerda tez yuguramiz. Mana uni bossa bo'lsa nima ekan? To'rtni bossa anu to'rtni bossa. O'rgimchaklarim ham ketib urushishga tayyor ekan lekin. Bor, urush anum bilan. Nimagadir lekin ta'sir qilmayapti. Serios, nimagadir ta'sir qilmayapti. Hop. Anu kim, tanismi? Baki, oy, shh. Shh. Baki, sochasanmi? Me. Nima qilyapti u? Asabim buzdingmi? Mana sakraymanda Baki, mushtlashib ham urushib qo'yaman. Me. Ye, Venom ham kelyapti obunachilar orqasidan. Ma, Kapitan Amerika qalqonidan yeb ol. Me, o, Venomni o'ldirdim. Вот это я сильный. Ko'rinmas bo'lib, o, qilich qanaqa qilich ekan? Voy, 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 ma. Qani anu? Ko'p o'ynashyapsan. Venom kerak menga, o'ldiraman seni. Venomni o'ldirmoqchiman men. Qani u? Ma, o'zi Venomni o'ldirib bo'ppan. O'zim bilmagan holda. Arqamdan kim kelyapti? Oy. Axoy, balki sanmisan Venom? Me, bo'ldi, kesib tashladim. Yo'q, ketdi hammasi. Xullas, men haqiqiy kuchli o'rgimchak odamman. Sizlarga savol, obunachilar, sizlarga ko'proq qaysi o'rgimchak yoqadi? Tobey Maguire, Andrew Garfield yoki Tom Holland? Menga eng ko'pi baribir Andrew Garfield yoqadi. Ikkinchisi, sizlar albatta kommentariyaga yozishlaring mumkin. Aê, Ketsu, tamo junto, caralho. Aê, na cama, solta putaria. Dessa eu tô de Nike, gosto dessa menina, tanto quando ela rebola e de quebra ela. Mana video tugab qoldi. Agar obunachilar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like, obuna bo'lishni eslaringdan chiqarmanglar. Chunki bundan ba'zi videolar juda ham tez-tez chiqadi. Albatta, biz tezroq 10 mingta obunachi bo'lishimiz kerak. Sizlar bilan men bo'ldim, men sizning Abdulboriy. Hammaga xayr, o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Keyingi videolargacha ko'rishguncha xayr.